Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Umarbek Mnemonika 60 soniya ichida. Bugun sizlar bilan Mnemonika tarixidagi eng ko'p jahon chempioni bo'lish baxtiga sazovor bo'lgan Dominik O'Brien haqida gaplashib o'tamiz. Ushbu inson 1957-yili 10-avgust sanasida tavallud topadi. Dominik O'Brienning ushbu sohaga qiziqishi televideniye orqali ko'rgan ko'rsatuvda bo'ladi. Bu ko'rsatuvda minima atletlar 3 daqiqa mobaynida 52 ta kartani ketma-ketligida eslab qolishgandi. U bu sohaga qiziqqandan so'ng jahon chempionatlariga qatnasha boshladi va 1991-yilda o'tkazilgan jahon chempionatda u birinchilikni qo'lga kiritadi. U yana umri davomida 8 karra jahon chempioni bo'lish baxtiga musharraf bo'lgan. U bu bilan to'xtamagan, u Guinness rekordlar kitobiga ham kiritilgan. Dominik O'Brien 2 kun mobaynida 3000 ta xorijiy so'zni o'zlashtirib, barchani lol qoldirgan. Hozirgi kunda ham ushbu inson o'z faoliyatini to'xtatmagan, endilikda u biz va siz kabi insonlarga mnemonikadan dars berib kelmoqda. Va azizlar, bu insonni sizlarga aytishimdan maqsad, siz necha yoshda va qanday kasb egasi bo'lishingizdan qat'iy nazar, mnemonikani o'rganishingizga bu to'sqinlik qila olmaydi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.